Berar ham xudodir, olar ham xudo. Ha, dadasi, kiyim. Yig'lamasin. Kiyinyapsiz. Ava, men ham ko'chaga chiqing, apasi, bir ozroq ishlab kelmasam. Dadasi, va'da berib qo'yibsiz, endi ichib qo'ymang, yaxshimi? O'razasiz. Yaxshi, apasi, yaxshi. Bir ko'chaga chiqib 1-2 so'm pul topishga harakat eting, apasi. Uyda yotaveribdim. Yaxshi, omadingiz bersin, xudo xohlasa. Hozir tigishimni ham bizning bo'lyaptiman, tigishimni ham qilib keladi, ko'ylagini olib ketadi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yoshulli, ish bo'lsa ishlayman, ish bo'lsa. Qanday ish bo'lsa ham ishlayveraman. Qo'ng'a nima ish keladi o'zi? Shu ko'tar tushir, epki. Shu ko'tar tushir, tozalash. Ortish bo'lsa qilaveraman aka, hech nima qilmayman. Onda buni taxtalarning miqlarini qo'parib taxlash kerak baribir. Bo'ldi, taqiyman aka. Bo'ldi, taqiyman. Demak, vaqt jamay. Demak. Boram nereden tap bo'ldi bu? Yurgan bir bomishma deyman bu. Kunlik arag'ina pul yetsa bo'ldimi deyman. Yaxshilab ishlamasam pulni yemay qo'yadi. Aroqni pulimni bersak ishlayveradi o'xshaydi. Taxtalarni qoldirmay o'tirish kerak bu yoqqa. Yaxshi. Vah. Vah. Voy Allah. Bo'la qo'y, bo'la qo'y, tezlashay jo'ra. Kech bo'lib qoldi u. Yaxshi. Rost bor, yolg'on bor. Pul bor joyda biling, nafs bor, shayton bor. Erkak yig'lamasin, do'st pand bersa ham. Boylik adashmoqlik uchunmi, ayting? Boylik hatto baxtdan ustunmi, ayting? Boylik bu hayotga mazmunmi, ayting? Erkak yig'lamasin, g'iybat bo'lsa ham. Kimdir ko'rolmasa turgan joyingni, boshing silab mo'ljallasa poyingni. Yoshulli, taxtalar taxlab bo'ldim. Aytgan ishlaringizni cho'p etib bajardim. Endi pulimni beraversangiz. Bo'ldimi bugunga? Taxlab. Yoshulli, ozroq qo'shmaysizmi? Bo'ladi, shu san aroqqa yetsa bo'ldi emasmi? Ol, yoshulli, dunyoning taxtasini taxladim. Aka, 4 soat, 5 soat bo'ldi ishlab kelganimga. Boshiga ming sinov, sinovat kelsa, ko'zdan uyqu qochib halovat ketsa, ishlaring yurishmay boshga dard yetsa, erkak yig'lamasin, rohat ketsa ham. Hadi. Aday. Ha, bolam. Nima pulni? Bolam, xarajat etib keldim, bolam. Otang olib keldi. Bugun xudo xohlasa. Imron, kim kelibdi? Ho, dadang keldimi? Oho, xarajat etib ketibdi dadasi hozir. Hadi. Hay, dadasi, yaxshi keldingizmi? Ova. To'ng qolmadingizmi? Yo'q. Xarajat olib qo'ydim. Zo'r bugun. bo'pti, zo'r, rahmat. Bugun bir fanzal etib bir palov pishira olasam. Ava, palov qarayapman. Men ham tikkandagi ishimning pulini oldim, mana o'shxon puli, xarajat etdim, gashir piyoz oldim. Oo, tufayli, молодец. O'zimda tursin, apasi. Kerak emasmi sizga? Yo'q. Rahmat, dadasi. Palov qaradim, hozir iftorlikqa palov yeymiz. Bo'ldi, молодец. Men qo'llarimni bir yuvavering. Hozir o'zim yudiraman, dadasi. To'xtang, o'zim yudiraman, dadasi. Ha? O'zim yudiraman qo'llaringizni. Ava, qo'limni suv qo'yavering. Qiynalmadingizmi? Yo'q, bo'ldi. Ana rahmat. Erkak yig'lamasin, hurmat ketsa ham. Dunyoda hech kim Hadi. Ovqating tayin bo'ldimi? Og'iz ochishdan vaqt bo'pti. Ovqat pishdimi naki? Assalomu dadasi. O'zingizni ochib turib. Sal apasidan ochib ketdi. Yaxshi.